Qizlar, qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Huzurmisizlar? Yaxshi yuribsizlar? Homiladorlikda mashina haydash haqida sizlarga aytib beraman. Eng ko'p tushgan savollardan bittasi ham necha haftalikgacha mashina haydasa bo'ladi yoki homiladorlikda mashina boshqarish mumkinmi degan savollarga. Albatta, homiladorlikda mashina haydash mumkin, bemalol. Faqat asabiylashmagan holatda o'zlaringni avaylab, teng qilib, mashina remenini taqib, qornlaringizni sekin bo'shatib harakatlансanglar bemalol bo'ladi. Har bitta odamning o'zini emotsional holatiga bog'liq. Kimdir tez jahli chiqib ketadi ayollarimizdan. Tez jahli chiqmaslikka harakat qilish kerak, riskli harakatlar qilish yoki agar siz juda qattiq qo'rqadigan ayol bo'lsangiz, mashina haydamaganingiz ma'qul katta sroklarda.